Assalamu alaikum dostlar, bugün Metal Xorazmdamiz. Metal Xorazmdagi mahsulotlar Xurshidbek ukamiz tushuntirib beradi. Birinchi adresdan kelib narsalarni tushuntirib bersangki. Assalomu alaykum. Bizani Metal Xorazm xususiy korxonamiz Obolgayni ko'prindan tushgan yerda 10 qo'lda bo'ladi. Bizani Metal Xorazmda profil, turbo, almatur, list, metalning ichki turi bo'lsa hammasidan mavjud. Eng arzon, eng optim yeri. Profillarni har xil razmerdan bahir. Har xil razmerdan bahir. Razmer ham har xil, qalinlik ham har xil. Xudo xolasa hammasi. Ibonma turbolar endi ban tarafimizda. Bu ne hammasi turbolar, shvillerlar, hamma narsadan bor. Hamma narsadan bor. Turbon rossiyskiysi ham bor. Rossiyskiysi o'zlarimizniki, hammasi O'zbekistonniki. O'zbekistonnikidan. Siyna O'zbek turbolar. Dostlar, nichik ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, shu Xurshidbek ukamiz nomerini ekranda ko'rib qo'yamiz. Shu telefonlashasizlar, nichik ma'lumot kerak bo'lsa, telefon orqali tushuntiradi. Adresimi, narx-navosimi desangizlar, optim bahoda beradi ukam. Bu reklamani sizga foydasi ko'p. Metal Xorazm mas'uliyati cheklangan jamiyatda aziz yurtdoshlarimiz uchun temir eshik va temir panjara arg'imchoqlari va undan tashqari temir mahsulotlarini optim yoki chakana savdo qilishingiz mumkin. Ha, eslatib o'tamiz, to'lovlarimiz siz istagan turda. Manzil Urganch sanoatchilar ko'chasi. Qo'shimcha ma'lumotlarni ekranda ko'rsatilgan raqamlardan bilib olishingiz mumkin.